Ma solamçılık qildiganlarni e'lon chiqargan tudi. Solamçılık qilmaymiz deb. Tillab ketmay anglanglar. Abay doyunu ko'rdim. Bu Ishkir o'lkadagi bir bazmixonna e'lon ekan. Bu e'lonni berganlar o'sha o'zimizning orasidan chiqqan mehnat rasvolar, qirqanjuqlar. Buning mazmunida shu Ishkir o'lkada o'qiyotgan o'quvchi qizlar bazmixonamizga kelsanglar, aroq tamaki haqsiz. Kep o'ynab ketinglar. Haqsiz, qanday vaqt kelsanglar haqsiz deb chiqiribdi. Bunun maqsadi aniq, buni qiltaq qo'ydi. Bekarlikdan ichimizda bordi kichik qizlar. O qizlar chiqqan deb pulva boyvach lovelli bordi. Bekarlik aroqni ichib maso'g'anda oxirini demsamman deb bildingmi? Solamchilar pulini topdi. Şuna ama kichik qizlar bekarlik unda bunday yerlik barmanglar, mehnat yerga barmanglar kesal bo'lib kelisizlar. O'qishingni yaxshi o'qib, yenib kelinglar. Sen mehnatdan hamda o'zlaringning mehnat rasvo kesal o'g'ini yetmaymish kichik qizlardan foydalanib pul topayda tamsa. Bu mehnat rasvolar sen hozir cho'shqim qarmaydi sendek nimalarga. Mana shu kichik qizlardan foydalanib o'tamsizlar. Anda qilishib ketmanglar juma. Anda qilishib ketmanglar. O pulingni menimcha xotirjam hajlanmay doğru yap tugab ketamki. Unda pulga shunda bo'ldi. Doğru yap tugab ketadi. Doğru yeysizlar. Hajlab ketishinglar menimcha natayin. Bek adada aşırı yetişmey mehnatla. O qizlar o'qig'ini olgan qizlar juma. Sizdek unda yo'l tutqun bag'allar emas. Uni azdurmanglar. Ortiq gap qo'ygan bo'lsam xafa juma ko'pchilik. Ma'qillikka apparatini davomli ilyapman. İşte apparatli bo'lsa aloqalashinglar yuqorbada ilyapman. 20-30 koy, 40-50 koy, 70-80 koy satmay, hamla aloqalashsanglar bo'ladi. Şinjana her qanday yerde bo'lsa bo'ladi. Ma'qul, xo'sh, aman bilan tuqqanlar.